Jami tur deb bek so'rab ketdinglar. O'zim gerçi sirtda bo'lsam-mu, mana sizlar uchun jami turning haqsiz darsligini ishlatkizib berdim. Yurak berib cho'qim saqlab elamjimi? Men xumar pishiriqni mendan so'ra, meni qilib elam. Un 600 gram, şeker 70 gram, xom 2 dona, su 70 gram, xumar tabiiy siyriq may 70 gram, soda 5 gram, poda 5 gram, xemetrush 10 gram. Un, şeker, xemetrush, soda, siyriq may, xom, su, tartib yo'qa. Xemir qilib yo'g'irib olamiz. Xemirimizni tayyor qilib oldik, asli qurg'on chechib, yeyib olamiz. Xemirimizni mushunchalik cho'nliqda, qilinliqimizda yeyib oldik. Endi biz buni tekshi kesib olamiz. Cho'ng kichikgina o'zinglarning yoqtirishi qatda kesib olsanglar bo'ladi. Mushunchalik cho'nliq kesib olsak bo'ladi. Mana mushunday o'xshash tekshi ilashtirib turamiz, bo'lmasa olib pishib qoldi. Metrning ta'mini churuk ham yeyishga chiqish uchun xumarning bol seriq mayni ishlatdim. Bol seriq mayning alayidligini denisam, ma'lumlar bilasizlar. Boshqa maylardan bo'lgan farqini aytib yaxshi. Qo'l yo'g'rigan xemirlarga yoki chaldigan narsalarga bo'lsin, mana mushunga o'xshash mayda pishadigan narsalarga bo'lsin, nihoyat yaxshi ta'm beralaydi. Qiyam uchun 700 gram shakar, 300 gram suvni mushunga o'xshash qaynatib olamiz. Qiyamimiz qaynab, mushunga o'xshash mozg'ab ko'tarilgan holatda ondan jami turg'imilaymiz. Mana mushunga o'xshash to'xtamay ilashtirsak, qiyami o'ziga yeyib pishib oqaradi.